Assalomu alaykum, aziz muxlislar, aziz vatandoshlar, musofirda qiynalib yurgan jigarlarimiz hurmatiga, xudo xolasa, birinchi hayit kuni konsertning, короче, dodajonisi bo'ladi. Raqqosalar ham bor, o'yinchi, короче, hamma narsa bo'ladi. Kelaverasizlar, zo'r konsert bo'ladi, xudo xolasa. Musofirlar uchun juda bir zo'r konsert tashkil qilamiz. Fayzalijon Xo'jayev, Sherxon Xo'jamurodov. Narigi zamon bo'lsin, kelaverasizlar, konsertning dodajonisi bo'ladi, xudo xolasa. Sherxon Xo'jamurodov birinchi. Avvalambor, assalomu alaykum. Barcha Muzaffarbek Suyunovni muxlislari hamda Kamina Kamtarin Sherxon Xo'jamurodov muxlislari, sizlar uchun hayit munosabati bilan bir chiroyli konsert tashkilladik. Qayerda deyishlaringiz mumkin, ha? Metro Domodedovo restoran Kristal Hallda hamma muxlislarni kutib qolamiz. Bir kun bo'ladi atiga. Bir kun. Hammalaringizni kutib qolamiz. Assalomu alaykum, Muzaffar Suyunov akamizni kanalida kuzatib turgan obunachilar va muxlislari, sizlarni kirib kelayotgan hayit bayramlaringiz bilan avvalambor tabriklab o'taman. 30 mart kuni Crystal Hall restoranida, Moskvaning metro Domodedovo birinchi выход dan 800 metr chiqib yurasiz. Mana shu turgan joyimizda, restoranda konsertlar bo'ladi. Sizlar konsertga taklif qilib qolamiz. Выход lar платный, 500 rubldan aytib o'tamiz bulargacha. Muzaffarbek Suyunov akamizga va Sherxon Xo'jamurodov va Fayzali Xo'jayev akamiz va undan tashqari replarni bosadigan bu Akmurod akamiz, hammasi shu yerda bo'ladi. Kelingizlar, kutib qolamiz. Birgalikda konsertda a'lo darajada o'tkazamiz. Rahmat. So'z navbatini sizga beramiz, Fayzali aka. Rahmat, sog' bo'lsinlar. Akalarimizga ham, akamizni подписчик lariga ham, Sherxon akamizga ham. Xo'p, hammalaringizga kattakon rahmat. Avvalo o'zimizni salomimizni yetkazamiz hamma подписчик larga. Akalarimizni gaplariga qo'shilamiz. Kelingizlar, hamma kasal xizmatdamiz. Inshaalloh, ko'ngillaringizni ko'taramiz degan umiddamiz. Bor bo'lingizlar, sog' bo'lsin. Aka, bir narsa deysizlar. Men ham hamma yerga qo'shilaman, короче, молодец, короче, buni bizni братишка larni konserti bo'ladi ekan. Hayitni birinchi kuni uni Muzaffarbek, Sherxonjon, uni Fayzali ukamiz, konsertlaringga omad. Hammalarimizni kutib qolamiz, xudo xohlasa, konsertda tentagi bo'ladi, вообще jinnisi bo'ladi, kutamiz, boshqa nima deymiz. Konsertga kelingizlar, qolgani konsertda bo'ladi. Jo'lma-jo'l nima deb keldik biz Hamma Tojikistondan kelguncha? Tojikistondan kelguncha bular Konsert qo'yamizmi? Qayerga qo'yamiz dedik? Kristal Hallga qo'yamiz dedimi, qo'yamiz dedik, mana qo'yapti ekan. Yana bir bor tabrik, xudo nasib qilsa, endi shu hayitni birinchi kuni kutib qolamiz, короче. Hammalarimizni kutamiz. Konsertda вообще jinnisi bo'ladi, xudo xohlasa. Jonlaringiz sog' bo'lsin, kelaverasizlar. Sizlar uchun konsertning, короче, dodajonisi bo'ladi, xudo xolasa. Rahmat.